Men Ramazon oyida 30 kun ro'za tutdim, lekin namozlarni to'liq o'qimadim. Bir tanishim tutgan ro'zangiz qabul bo'lmadi dedi. Haqiqatdan ham shundaymi? Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Avvalo men muhtaram savol egasini 30 kun ro'zani to'liq tutganlari bilan chin qalbdan tabriklayman. Alloh subhanahu va taolo boshqa ro'zadorlarning qatorida bu kishini ham ro'zasini qabul qilgan bo'lsin. Chunki bandalarning qilgan amallarini, ibodatlarini qabul qiluvchi Alloh taoloning yolg'iz o'zi. Ammo namozni to'liq o'qimaganingiz uchun ro'zangiz qabul bo'lmaydi degan kishilar qaysi hujjat dalilga suyanganlari biz uchun noma'lum. Lekin shuni yaxshi bilish kerakki, barcha ibodatlarni, barcha amallarni qabul bo'lishi uchun asosiy shart bu iymon, e'tiqoddir. Shu bilan birga mukallaf bo'lishlik, ya'ni balog'at yoshiga yetganlik va aqli hushi joyida bo'lishlik shartlari bordir. Undan keyin har bir ibodatga alohida yana qo'yiladigan shartlar bo'ladi. Ana shu shartlarga boqadigan bo'lsak, ro'za ibodatini qabul qilishga namoz o'qish shart qilinmagan. Albatta bu degani ro'za tutib namoz o'qimay yuraversa bo'ladi degan gap emas. Lekin bilishimiz lozimki, ro'za o'zi alohida farz bo'lgan ibodat, islomning 5 ruknidan biri hisoblanadi va namoz ham o'zi alohida farz bo'lgan ibodat, bu ham islomning 5 ruknidan biri, balki dinning ustuni hisoblanadigan ibodatdir. Shuning uchun namoz o'qimaslik albatta yaxshi emas. Ro'zani 30 kun niyat bilan tutgan odam uchun ayniqsa namozni ham o'qimoqlik nihoyatda oson bir ish hisoblanadi. Shuning uchun barcha mo'min musulmon birodarlarga o'zimiz uchun farz bo'lgan namozni vaqtida chiroyli qilib o'qib yurishimiz lozim ekanligini jumladan ushbu savolni egasiga ham ta'kidlamoqchimiz. Lekin fiqhiy ma'naviy, ya'niki ma'nodan gapiradigan bo'lsak, Ramazonning ro'zasini qabul bo'lishiga inshaalloh biz ishonamiz. Parvardigori olam qabul qilgan bo'lsin. Inshaalloh bundan keyin namozlarni ham vaqtida o'qib, ro'zani ham o'rnida tutishni nasib qilgan bo'lsin.